Bismillah, assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Yuksalish Uz kanalining ashaddiy muxlislari. Ekrandagi chiroyli jarasha olasizlar va bittadan layk bosib qo'yasizlar. Kimga oshxona mebel kerak bo'lsa, xuddi shu odamga jo'natib qo'yasizlar. Hamda buni faqat puli ko'p akalar ishlatadigan oshxona mebel bo'ldi. Xo'p, мойка, смеситель, tepasida idishdan otiladigan сушилка lari bo'ldi. Столешница российский, qalinligi 4 santimetrlik, ishlamaydi, 5 yil garantiyasi bor. Xudo xohlasa, orqada granit kafelarni uyda egasi o'zi bosib bergan. Oshxona moshxonalarimiz bu firmaniki, yaxshi, bunday hozir qo'yib, o'zini o'zi yopib oladigan. Chekalari ham plastmassa PVC bo'lgan. Buni 1 metrini 3 700 000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ichida bitta bonusiga вытяжка si bilan, мойка si bilan, сушилка sini qo'shib beryapmiz. Xudo xohlasa, ekrandagi telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib, O'zbekiston bo'ylab доставка sini kelishilgan holatda qilib beramiz.